Hello, my dear students. Assalomu alaykum. Ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining 6-darsiga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz sizlar bilan yana ikkita zamonni o'tamiz azizlar. Biz bu video darsliklar to'plamida zamonlarni osonidan qiyiniga qarab o'rganib kelmoqdamiz. Va aynan bugungi darsimizda biz yana bir oson zamonlardan biri, ya'ni the future simple tense and the future continuous tense zamonlarini o'tamiz azizlar. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Aytgancha, dars avvalida eslatib o'taman. Agar siz ushbu videorolikni, videodarslikni ilk bor ko'rayotgan bo'lsangiz, albatta, bu mavzular boshidan boshlab ko'rib keling. Ya'ni, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi darslarni ko'rmasdan, mana shu 6-chi darsni ko'rmang azizlar. Chunki bu mavzular uzviy bir-biri bilan bog'liq. Birini ko'rishdan oldin, undan osonroq va undan oldingi mavzularni ko'rib olish shart azizlar. Ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem Nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar. Ular menga ushbu video darsliklarni suratga olishda, montaj qilib sizlarga taqdim etishda yaqindan yordam berayotganlari uchun kattadan katta rahmat. Agar siz ushbu nashriyotdan kitob xarid qilayotganingizda Z muallima 20 promokodini aytadigan bo'lsangiz, ular sizga chegirma qilib berishadi azizlar. Demak, mavzuimizni boshladik. The future simple tense. Xo'sh, birinchi biz o'tgan zamon the present simple tense zamoniga biroz o'xshaydi, to'g'rimi? Faqatgina present va future so'zlari bir-biridan ajralib turibdi. Biz ilk darsimizda the present simple tense zamonini, ya'ni hozirgi zamonni, hozirgi zamonda umuman ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan zamonni o'tgan edik. Undan keyingi darslarimizda esa aynan o'tgan darsimizda, ya'ni 5-chi darsimizda biz the past simple tense, ya'ni o'tgan oddiy zamon. Bu zamon ham ingliz tilida ko'p ishlatiladi azizlar. Va bugungi the future simple tense, ya'ni kelasi oddiy zamon. Bu zamon ham kam ishlatilmaydi ingliz tilida. Demak, mana shu 3 zamon bir-biriga o'xshar ekan. Ya'ni nimasi bilan o'xshaydi? Oddiy zamonligi bilan, ya'ni bu strukturadagi ish harakatlari bir nuqtada sodir bo'ladi yoki takroran sodir bo'ladi azizlar. Lekin ularning bir-biridan katta farqi shuki, biri o'tgan zamon, biri hozirgi zamon va biri kelasi zamon. Demak, biz o'tgan va hozirgi zamonni aniqlashtirib oldik. Bugungi missiyamiz esa kelasi zamonda, ya'ni the future simple tense zamonida bu ish harakati qanday bajarilishini aniqlab olish qoldi. Demak, nomi bilan aytib turibdi. Kelasi the future. Demak, bu zamondagi barcha ish harakatlari kelasi zamonda bajariladi va simple oddiy ekanligi uchun u bir nuqtada bajariladi. Ya'ni, masalan deylik, men ertaga kelaman. I will come tomorrow. I will come tomorrow. Men ertaga kelaman. Xo'sh azizlar. Bu yerda yangi so'z ko'ryapmiz. Ya'ni, o'tgan mavzularimizda bizda yordamchi fe'llardan to be, to have, to do yordamchi fe'llari bor edi. Lekin bu zamonda bizga will yordamchi fe'li qo'shildi. Esingizda bo'lsa, ilk videoyimizda, ya'ni zamonlarga tegishli birinchi darsimizda biz ko'rib chiqqandik. Ingliz tilida 5 ta yordamchi fe'l bor. Bular to do simple aspektlarda ishlatiladi, to be continuous aspektlarda ishlatiladi, to have perfect aspektlarda ishlatiladi va mana bugun o'tadiganimiz future zamonlarida ishlatiladigan bu will. Will hech qanday tarjimaga ega emas. U faqatgina mana shu kelajakda biron bir ish harakati bajarilishini, biron bir voqea sodir bo'lishini bizga tushuntirib beradi. Ya'ni, masalan deylik, I will come tomorrow. Men ertaga kelaman. Mana shu
kelaman, ya'ni kelajakni bildiradigan qismini bizda yasashga yordam berar ekan. Kitoblarda, ya'ni ko'pincha eski kitoblarda e'tibor bersangiz, will va shall yordamchi fe'llari berilgan bo'ladi. Ya'ni will yordamchi fe'lini siz barcha olmoshlarga ishlatishingiz mumkin. Bir olmoshlarni eslab olaylik. I, you, he, she, it, we, you, they. Ya'ni you nega ikkita? Chunki birinchisi siz yoki sen, ya'ni bu bir shaxsga qaratib gapirilgani va ikkinchi you'imiz sizlar, to'g'rimi? Okay. Endi mana shu barcha olmoshlarga biz will'ni ishlatishimiz mumkin. Ya'ni barchasiga will ishlatiladi. Lekin o'sha eski kitoblarimizda bizga ko'rsatiladigan, beriladigan shall ham bor, kelasi zamonni ifodalash uchun ishlatiladigan yordamchi fe'llardan degan shall faqatgina ikkita olmosh uchun ishlatiladi. Bu ham birinchi shaxs, ya'ni men va biz. Ya'ni birinchi shaxs birlik men, birinchi shaxs ko'plik biz. I shall, we shall. Shall hozirda umuman ishlatilmayapti desak ham bo'ladi. Ya'ni nima ma'noda ishlatilmayapti? Ya'ni kelajakni ifodalash ma'nosida ishlatilmayapti. Birinchidan bu o'quvchilarga ya'ni aynan qaysi olmoshga ishlatilishini eslab qolishda qiyinchilik tug'dirdi. Balki ko'proq will muomalaga kirib ketdi. Ya'ni asosan kelajakni ifodalash uchun will yordamchi fe'li ishlatilmoqda azizlar. Ana endi esa keling, mana shu the future simple tense zamonida gaplar qanday tuzilar ekan ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi doimgidek biz gapning egasi, ya'ni subjectni yozib olamiz. Subject. Undan keyin future, ya'ni kelajak zamon ekanligini bildirish uchun will'ni ishlatamiz. Va undan keyin asosiy fe'limiz, ya'ni ma'no tashuvchi mustaqil fe'limizni yozamiz. Bu esa bizda verb 1. Undan keyin esa objectni yozamiz. Misol uchun boyaga aytgan gapim I will come tomorrow. I will come tomorrow. Ana endi bu zamonda qanday qilib savol gaplar tuziladi yoki inkor gaplar tuziladi degan savol sizda tug'ilishi mumkin. Inkor gaplar ham, savol gaplar ham juda oson tuziladi. Ya'ni inkor gap tuzayotganimizda bizning o'sha inkor ma'noni beruvchi not qo'shimchamizni yuklamamizni ishlatsak bo'ldi azizlar. Ya'ni mana bu gapga e'tibor bering. Men ertaga kelmayman. I will not come tomorrow. I won't come tomorrow. Ya'ni will'dan keyin not inkor yuklamasini qo'shib qo'ydik. Xolos. Mana shu will notni biz qisqartirib ishlatsak ham bo'lar ekan. Faqat norasmiy yerlarda, ya'ni umuman rasmiy ingliz tilida qisqartirishlar, har xil ko'cha so'zlarini ishlatish umuman mumkin emas. Bu haqda alohida videoda gaplashamiz. Norasmiy yerlarda mana shu will'ga notni qanday qilib qo'shib qisqartirib ishlatish mumkinligiga e'tibor qiling. Will not, won't. Will not, won't. Ya'ni ko'rdingiz o'zingiz qisqarib ketdi. Bu yerdagi ikkita L va I harflari yo'q bo'lib ketdi. Va not so'zida ham o'zgarish sodir bo'ldi. Xo'sh azizlar, demak inkor gaplarimizni biz mana shu tartibda quramiz. Subject, will, not, verb 1, object. I will not come tomorrow. Ana endi esa so'roq gaplarni tuzamiz. So'roq gaplarimiz ham juda oson tuziladi. Mana shu yordamchi fe'limiz will'ni oldinga o'tkazsak bo'ldi. Will, subject, verb 1 and then object. Ya'ni masalan, sen ertaga kelasanmi deb so'rab ko'ramiz. Will you come tomorrow? Sen ertaga kelasanmi? Will you come tomorrow? Mana shu tarzda gaplarni tuzishimiz mumkin azizlar. Xo'sh, esingizdami bu zamon qachon ishlatilishi? Ha, bu zamon kelasi zamonda bir nuqtada bajariladigan ish harakatlari uchun ishlatiladi. Va bugungi mavzuimiz, ya'ni bugungi ikkinchi mavzuimiz the future continuous tense zamonida esa ish harakati
kelasi zamonda biroz muddat davom etgan holda sodir bo'ladi, ya'ni bajariladi. Bu zamon continuous bo'lganligi sababli bu yerda bizga albatta to be yordamchi fe'li va asosiy fe'limizga ing qo'shilishi shart azizlar. Diqqat qiling, qanday qilib gaplarni yasaymiz. Subject will be plus verb 1 ing and object. Masalan, gap tuzishga harakat qilib ko'ramiz. Men ertaga soat 7 dan 8 gacha ingliz tili bilan shug'ullanayotgan bo'laman, ya'ni ingliz tili darslarimni qilayotgan bo'laman. I will be learning English. Ya'ni bu yerda will kelajakni bildiryapti, be verb ing esa ish harakati, kelajakda qaysidir vaqt oralig'ida biroz muddat davom etishini bildiryapti azizlar. Bu zamonda ham so'roq va inkor gaplarini tuzish juda ham oson. Yana inkor gap tuzish uchun biz not yuklamasini qo'shsak bo'ldi. Ya'ni I will not be learning English. Men ingliz tili o'qimayotgan bo'laman. I will not be studying. I will not be nimadir. Ya'ni will dan keyin notni qo'shsak bo'ldi. So'roq gaplarda esa xuddi the future simple tense ga o'xshab, will yordamchi fe'limizni egadan oldinga, ya'ni subjectdan oldinga qo'ysak bo'ldi. Will you be learning English tomorrow from 7 to 8? Ertaga soat 7 dan 8 gacha ingliz tili bilan shug'ullanayotgan bo'lasizmi? Demak, strukturamiz will, subject, be, verb 1 ing and then object ekan azizlar. Ana endi esa keling, mana shu ikkita zamonning kalit so'zlariga, ya'ni clue words, keywords ga e'tibor bersak. The future simple tense, ya'ni simple oddiy bo'lganligi uchun uning so'zlari ham juda ham oddiy bo'ladi. Ya'ni masalan deylik, tomorrow. Boya men buni gapda ishlatdim. Tomorrow ertaga, after 2 years, next week, next month, next year, next semester, next Saturday, next, nimadir next, ya'ni next dan keyin ishlatib ketaveramiz. In predlogini ham ishlatishimiz mumkin, lekin bu yerda o'sha biz o'tgan the past simple dan farqli o'raroq, ya'ni u past o'tgan zamon bo'lganligi uchun u yerda biz o'tgan yilni, o'tib ketgan yilni berayotgandik. Bu yerda esa in deb berganimizdan keyin keladigan yilni berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni masalan deylik, in 2025 misol uchun. Lekin the future continuous tense zamonida esa biz xuddi the present continuous tense, the past continuous tense zamonlariga o'xshab, ish harakati aynan qachon, qay davomiylikda sodir bo'lishini, bajarilishini aniqroq aytishimiz shart azizlar. Ya'ni misol uchun next year this time, tomorrow from 2 to 4, tomorrow at 8 o'clock va hokazo. Ya'ni vaqtni mana shunday aniqlashtirib beradigan bo'lsangiz, demak siz the future continuous tense zamonini ishlatayotgan bo'lasiz azizlar. Ya'ni the future simple tense zamonida ish harakati kelasi zamonda qaysidir bir nuqtada sodir bo'ladi. Lekin the future continuous tense zamonida esa ish harakati biroz muddat davom etadi, chunki u o'z nomi bilan aytib turibdi, continuous davomi. Mana shunaqa gaplar azizlar. Agar mavzuyimizni tushungan bo'lsangiz, albatta gaplaringizni izohlarda kutib qolaman azizlar. Har qanday savol va takliflaringizni ham yozishni unutmang. Va albatta, hali ham subscribe bo'lmagan bo'lsangiz, albatta subscribe tugmasini bosing azizlar. Sizlarni yana ham qiziqarliroq darslar kutmoqda. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike tugmalarini bosamiz. Juda ham yoqqan bo'lsa do'stlarimiz bilan bo'lishib, ularni ham mana shu kanalga taklif qilamiz azizlar. Qaytgancha ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akademnashr nashriyotiga ham o'z minnatdorchiligimizni
bildirib qolamiz. Ulardan respublikaning eng sara va sifatli kitoblarini xarid qilayotganingizda Zmuallima 20 promokodini aytsangiz, ular sizga chegirma qilib berishadi azizlar. Ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.